Assalomu alaykum, Shuton shahri va mehmonlari, Shuton aholisi. Bugungi matbuot anjumanimiz Shuton tuman adliya bo'limi boshlig'i Bobomurodov Bobo Ravshan aka bilan bo'lib o'tadi. Bugungi matbuot anjumanimizning mavzusi adliya bo'limining 2022-yildagi faoliyati va sarhisobi to'g'risida ma'lumot berib o'tadilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum, avvalambor tumandoshlar. Bugün matbuot tadbiri munosabati bilan bevosita uchrashib muloqotda bo'layotganimizdan avvalambor men xursandman. Bugungi bu matbuot tadbirida tuman adliya bo'limining o'tgan 2022-yilda amalga oshirgan ishlari va 2023-yilga mo'ljallangan faoliyat yo'nalishlarini belgilash to'g'risida bo'lib o'tadi. Albatta, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018-yil 13-apreldagi 54-15 sonli farmoni talablari asosida kelib chiqqan holda tuman adliya bo'limining faoliyati olib borilmoqda. Mazkur farmonga asosan adliya bo'limlariga 7 asosiy yo'nalishlar belgilab berilgan bo'lib turib, o'tgan 2022-yilda farmonda belgilangan vazifalardan kelib chiqqan holda tegishli chora-tadbirlar belgilanib, muayyan ishlar tuman adliya bo'limi tomonidan amalga oshirilgan. Xususan bu davlatimizda, jamiyatimizda qabul qilinayotgan yangi normativ huquq hujjatlarini mazmun mohiyatini, ahamiyatini aholiga ijrochiligiga yetkazish, normativ hujjatlarning qo'llanilishida uslubiy rahbarlikni amalga oshirish, bunda eng muhimi aholining huquqiy savodxonligini oshirishga qaratish, bunda faoliyatni tuman hokimligi, tumandagi o'zini o'zi boshqarish organlari, shu bilan birgalikda tuman davlat tashkilotlari bilan hamkorlikda, shu bilan birgalikda tumandagi huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan birgalikda hamkorlikda amalga oshirishga qaratildi va shu borada muayyan ishlar amalga oshirildi. Jumladan o'tgan 2022 yilda jami 1978 marotaba turli mavzularda huquqiy tadbirlar amalga oshirildi. Bunda televideniyada 6 marotaba, radiolarda 75 marotaba, ommaviy axborot vositalari, gazeta va jurnallarda 69 marotaba turli mavzularda huquqiy tadbirlar o'tkazildi va bunda asosan yangi qabul qilinayotgan qonunlar, prezident farmonlari, vazirlar mahkamasining qarorlarini va boshqa normativ huquqiy tusdagi hujjatlarini mazmun mohiyatini avvalambor ijrochilarga, aholiga yetkazishga va shu bilan birgalikda aholining savodxonligini oshirishga qaratildi. Tuman adliya bo'limiga yuqorida qaytib o'tilgan farmon talablaridan kelib chiqib turib ustuvor vazifalar sifatida inson manfaatlari va huquqlarini himoya qilish borasida murojaatlarni qabul qilish, murojaatlarning mumkin qadar hal etilishini ta'minlash yuklatilgan bo'lib turib, mazkur sohada tuman adliya bo'limi tomonidan o'tgan 2022 yilda jami 454 ta murojaatlar qabul qilindi va mazkur murojaatlarning qariyb 80%ini hal etishga qaratildi. Bunda murojaatlarning asosan qabul qilinishi va hal etilishi sayr qabullarda qabul qilinishi tashkil etilishiga e'tibor berildi. Xabarlaringiz bor, 2022 yil baribir davlatimizda, jamiyatimizda bu muayyan muammolarni keltirib chiqardi. Mana koronavirus ofatlari degan balolarni jamiyatimiz, davlatimiz, aholimiz boshidan o'tkazdi. Shunga qaramasdan bizlar mana shu tegishli chora-tadbirlar belgilangan holda xodimlarimizga tumandagi 62 ta o'zimiz boshqarish organlari, mahallalarda shu muhtaram prezidentimizning talabidan kelib chiqib xonadan-xonadan yurish, bunda aholining qiynab kelayotgan muammolarni aniqlash, mumkin qadar ularning shu muammolarni yechishga harakat qilish, huquqiy tushuntirishlar berish masalalariga qaratildi. Yuqorida ta'kidlaganimdek, tuman adliya bo'limi tomonidan o'tgan 2022 yilda jami 454 ta murojaat qabul qilingan bo'lib, mazkur murojaatlarning aksariyat qismi tuman adliya bo'limi xodimlari tomonidan davlatimiz rahbarining bevosita rahbariy ko'rsatmasiga asosan mahalla bay ishlash, xonadan xonadan yurish jarayonlaridagi
olingan murojaatlar bo'lib, bunda murojaatlarini mumkin qadar shu joyda hal etish yoki bo'lmasa shu fuqarolarni qiynab kelayotgan masalalar bo'yicha ularga huquqiy tushuntirishlar berishga qaratildi. Tuman adliya bo'limi tomonidan yuqorida qayd etilgan farmon talablaridan kelib chiqib turib, tumandagi davlat organlari va tashkilotlarida qonunlarni, normativ hujjatlarni qo'llanishiga ustuvor rahbarlik qilish, shu bilan birgalikda shu qonunlarning ijro etilishini monitoring olib borish yuklatilgan bo'lib, mazkur monitoringlar va shu bilan birgalikda fuqarolarning kelishgan murojaatlar asosida o'rganishlar o'tkazilish jarayonida aniqlangan qonunbuzilish holatlarini bartaraf etish to'g'risida jami 294 ta taqdimnomalar kiritilishi ta'minlandi. Mazkur tuman adliya bo'limi tomonidan kiritilgan taqdimnomalarga asosan fuqarolarga va yuridik shaxslarga jami 2 milliard 426 million so'mlik to'lamay qolgan to'lovlari undirib berilishi ta'minlandi. Shu bilan birgalikda tuman adliya bo'limi tomonidan fuqarolarning manfaatlarini ko'zlab sudlarga davorizalari kiritish va kiritilgan davorizalarga asosan fuqarolarning manfaatlarini sud tizimi orqali ta'minlashga ham qaratilgan bo'lib turib, o'tgan 2022 yilda jami 115 ta sudlarga davoriza kiritildi va mazkur davorizalarga asosan fuqarolarning 587 million 452 ming so'mlik ish haqlari, ustamalari va boshqa hokazo to'lovlari undirib berishi ta'minlandi. Shu bilan birgalikda o'tgan 2022 yilda tuman adliya bo'limi tomonidan normal ijodkorligi yo'nalishida o'zimizning O'zbekiston milliy qonunchilikni takomillashtirish bo'yicha 41 ta qonunchilikni takomillashtirish to'g'risida takliflar ishlab chiqilib, tegishli tartibda viloyat adliya boshqarmasi orqali adliya vaziriga taqdim etishi ta'minlandi. Shu bilan birgalikda normativ to'g'risidagi qabul qilingan tuman va tuman xalq deputatlari kengashlarining 23 ta huquqiy normativ hujjatlari huquqiy ekspertiza o'tkazilishi va ularningga ijobiy xulosalar berilishi ta'minlandi. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan hammalarimizga ma'lum, 2023 yil insonga e'tibor va sifatli ta'lim deb e'lon qilindi. Tuman adliya bo'limining 2023 yildagi faoliyati 2020 yil sarhisoblaridan kelib chiqilgan holda butun e'tibor inson manfaatlarini himoya qilish, haqlarini tiklash va eng muhimi shu prezidentimiz tomonidan berilgan ustuvor vazifalarni ta'minlashga qaratiladi. Rahmat Boburovshon aka. Mana bu bir savolimiz bor. 454 ta murojaat kelib tushgan dedingiz 2022 yilda. Xuddi shunday. O'sha 454 ta murojaatni orasida asosan qaysi yo'nalish, qaysi soha bo'yicha ko'proq murojaat kelib tushgan? Tushunarli. Shu haqda bir ma'lumot bersangiz. 2022 yilda tuman adliya bo'limiga bevosita sayr qabullarda va shaxsiy qabullarda va yuqori turuvchi organlarimizdan jami 454 ta murojaatlar kelib chiqdi. Yuqorida ta'kidlaganimdek, mazkur 454 ta murojaatlarning qariyb 85% tuman adliya bo'limida ko'rib chiqilishi qonuniy hal etilishi ta'minlandi. U tuman adliya bo'limiga tushayotgan va hal etilayotgan murojaatlarning mazmun mohiyatiga e'tibor beradigan bo'lsak, asosan bu murojaatlar ijtimoiy sohalardagi muammolar bo'lib qolmoqda. Ya'ni fuqarolarimizni ayni paytda qiynayotgan masalalar, avvalambor bandlik masalalari, ishga ta'minlash, ikkinchisi ish beruvchi bilan xodimlar o'rtasida yuzaga kelayotgan bagi mehnat munosabatlaridagi muammolar, bundan tashqari xalqimizni yana bir muammosi va bu kadastr hujjatlari bilan bo'layotgan muammolari, mana ko'chmas mulk yoki yuruvchi shaxslarga bo'lgan bagi egalik huquqini belgilashda yuzaga kadastr agentligiga, bu yerda tumandagi boshqa davlat tashkilotlari bilan xizmat ko'rsatish organlari bilan kelayotgan yuzaga munosabatlarda kelayotgan muammolar bo'lib qolmoqda. Shu agar tashkilotlar kesimiga keladigan bo'lsak, yuqorida ta'kidlab o'tilgan murojaatlar aksariyat qismi, agar 1% desak ham mubolag'a bo'lmaydi, bu asosan tumanda sog'liqni saqlash va ta'lim tizimidagi yuz sohalarida shu xodimlar va ish beruvchilarning o'rtasidagi kelib chiqayotgan mehnat munosabatlariga oid nizolar yuzasidan bo'lib qolmoqda. Rahmat, tushunarli Boburovshon aka. Bugungi matbuot anjumanimiz Ishtixon tuman adliya bo'limi boshlig'i
Boymurodov Bobo Ravshan aka bilan bo'lib o'tdi. Bizlarni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling. Rahmat.